Ketdik. Bismillah. Alloh rozi bo'lsin. Shahriy bitta 10 talik. Aha, yaxshi. TVSini oldik. 10 tasidan sakkiztasida jeton. Oh, mana sizlarga omad. Mana sizlarga omad. To'rttalik berdi. Kut. Chat ham o'qib turing, opa, o'qiyapman. Rahmat, jigar. Bugun jetonli kun ekan. Pulli ishlarkanda bu. Hech narsa bermayapti. Nima degan gap bu? Yana brelok. Oxirgi ishchilarimizga rahmat. A, mana bitta kraskani 240 ta jeton yordam. Bo'larkan. Tachkar olamiz.